Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar. Sizlar uchun bir yangilik aytmoqchimiz. Qanday qilib shtraflarni tekshirish mumkin? Ya'ni Rossiya Federatsiyasida narushenie olgan bo'lsangiz, bilganmisiz, bilmaganmisiz, через Federalniy sudebniy sluzhba orqali tekshirishingiz mumkin. Bu uchun spetsialniy prilojeniye bor. Bunu skachat qilib, через Play Market ustanovlash qilib, keyin proverka qilishingiz mumkin. Bu narsani Rossiyada yurib, Rossiyaning territoriyasida shtraf olib, esdan chiqib to'lolmagan fuqarolar uchun juda ham bir foydali deb o'ylaymiz. Shuning uchun biz hozir sizlarga etapma-etap ko'rsatamiz, qanday prilojeniya Play Market'dan skachat qilib, ustanovlash qilib va tekshirib olguncha sizlarga buni tekshirish yo'llarini ko'rsatamiz va o'zimizni operatorimizni danellarini ko'rsatmoqchimiz, qanday tekshirib bo'lishini. Xo'sh, mana boshladik bo'lmasam. Bu yerda telefoningizni ochasiz, Play Market'ga kirasiz. Play Market'ga kirib, poiskka так, rus tilida FSSP deb yozasiz. Va sizga birinchi o'rinda gerb, federalniy slujbani gerbi chiqib keladi. Mana hozir ekranni yoniga yana qo'shib qo'yamiz. Mana shu prilojeniyani skachat qilishingiz kerak. Так. Boshladik. Ustanovka qilamiz. Ustanovka qilguncha ozgina vaqt ketadi baribir. Ko'p fuqarolarimiz qanday tekshirishni bilmasdan kerak bo'lsa pul berib tekshirtirishadi. Buni sizdan pul yeb yurganlar ham bor. A buni o'zingiz uyda o'tirib bemalol tekshirishingiz mumkin. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, xohlang O'zbekistonda, xohlang Amerikada, shu prilojeniya telefoningizda bo'lsa bo'ldi. Rossiyaga keldingizmi, narushenie oldingizmi, to'la olmadingizmi yoki sizdan chiqdimi? Shu prilojeniya orqali yana to'lab qo'yishingiz mumkin. Xo'p, начат работаны bosamiz. Fizikki litso biz bo'lamiz. Chunki yuridikki litso ular kompaniyalar. Kompaniyalarga shtraf solgan to'la olmaganlar federalniy slujbaga chiqishi mumkin. Так, fizikki litsoni bosamiz. Так, bu yerga ism, familiya. Так, familiya, imya, otchество. Kechirasizlar. Так. Operatorimizning ism familiyalarini aytmaymiz, chunki bu mumkin emas. Так. Boshladik familiyani. Так, ismini yozamiz bu yerga. Link tagiga bo'lsa, pochta. Так, va eng pastiga tug'ilgan yil. Так, территориальный орган degani все deb ursangiz ham bo'ladi bu yerda. Так, Москва, Московская область, Мурманск, hamma yer bor. Так, все регионы, вот все регионы на басамыз, Россия бойлап текшерат сізі. Кайсы районда, кайсы шахрыда штраф оганес кеп чыкады. Так, мана бу ерде хамасы топ болса, хеч кайда штраф йок. Результат. Хурматты достар, бізі бүгінгі видеоимыз шуннан ибаратыды. Агар бу ерде штраф болганыда, хазыр бу ерде хар биты штрафларына, нарушениялардына 500 рублыма, 1000 rublmi, 5000 rublmi, 10000 rublmi bu yerda kelib chiqardi ekranda va bu yerda chiqsa shu chiqqan shtraf deb chiqqan narushenieni kirasida bosib unga оплатить через онлайн картада to'lasangiz bo'ladi. Bemalol. Так, bugungi videoyimiz shundan iborat edi. Keyingi video rolikimizda sizlarga deport
deportatsiya, vremeniy zapret, vizalarni qanday besplatno o'zingiz tekshirishingiz mumkinligi haqida video olamiz. Ungacha bizni videomizga podpisatsiya bo'ling, kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Keyingi videorolikimizni birinchi bo'lib ko'rishingiz uchun. Xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.